Kutilmagan bolasi uchun sevgisidan voz kechdi. Farzand tug'ilgandan keyin ajrashib, bu oila yo'llari ayro bo'ladi. Albatta, sevgan qizi hali ham uni kutayotgan bo'lsa. Sevgan odam kutadi. Tekshiruvga qachon borasan? Keyingi safar men ham boraman, shunga so'radim. Hayot ketyapti, Istanbulni tark etyapti. Hayot! Qo'yib yubor meni! Ketolmaysan. Nima uchun? Chunki men sensiz yasholmayman.